Esalik. Familiyat Usmonova. Usmonova. Rahmat hammalarga. Har so'zga chiquvchilar bormi? Agar ozgina bo'lsa ham bir kayfiyatlarni ko'tarib, bir bayramona kayfiyat taqdim eta olgan bo'lsak, o'zimizni xursand, baxtli deb hisoblaymiz. Hammalarga yana bir bor kattakon rahmat. Avvalambor mehnatingiz uchun. Kattakon ta'zim hammalarni olib keladi. Chunki boya men aytganimdek, bemorga ko'rsatilgan tibbiy yordamning juda katta ulushi bu hamshiraga, shifoxona obro' e'tibori, shifoxonaga beriladigan baho hammasini asosiy qismi shu hamshiraning faoliyatidan kelib chiqadi va shifoxona shu yillar o'tgan davrlar ichida qandaydir hammalarga sog'lik, salomatlik, uzoq umr, hamma yaxshiliklarni bugun sizlarga bayramingiz yaxshi bo'lsin. Hammalar nomidan Shamsiz akamlarga, Soyib Sadoyiga o'zimizni katta bir rahmatimizni aytamiz. Xudo xohlasa men o'ylaymanki, keyingi bir yig'ilishlarimizda ham dorilarimiz aslida bir sizlarga bir chiroyli katta baxtiyat beradilar bo'lamiz. Rahmat. Ramzaga sog' bo'linglar. Taqsir birlar chiqamiz birlar. Men sizlarga berdim. Bu naryoni uzoq qilish kerak. Rahmat deb Boshqan teriga asosiy ko'pini postdan chaqirganmiz, zo'rg'a chaqiryapmiz.